Yurtimizda yoshlarni har tomonlama salohiyatli, tafakkur doirasi keng, bilimli o'g'il-qizlar qilib tarbiyalashga asosiy e'tibor qaratilmoqda. Har bir yoshning mustaqil hayotga qadam qo'yishi uchun barcha sharoit va qulayliklar ham bor. O'zbekistonimizda uning har bitta hududida yoshlarga oid davlat siyosatini samarali hamda ishchil amalga oshirish borasida yangi tizim asosidagi ishlar davom etmoqda. Prezidentimiz ta'kidlaganidek, hozirgi kunda asosiy vazifa yoshlarni o'z salohiyatini namoyon qilish uchun zarur sharoitlar yaratishdan iborat. Darhaqiqat, bugun O'zbekistonda yoshlar masalasi davlat siyosatining eng ustuvor yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. Xorazm viloyati shahar tumanlarida ham yoshlarga oid davlat siyosatini ishchil amalga oshirish, yosh avlodni har tomonlama yetuk va barkamol, intellektual salohiyatli, o'z qat'iy pozitsiyasiga ega yigit-qizlar bo'lib voyaga yetishiga alohida mas'uliyat bilan qaralmoqda. Amalga oshirilayotgan islohotlarga befarq bo'lmagan, yurtning ertangi munosib kelajagi uchun daxldorlikka tayyor yigit-qizlarga esa bugun mehnat va munosib turmush sharoitlari ham yaratib berilgan. Ma'lumki, davlatimiz rahbar tomonidan mas'ul rahbarlar oldiga yoshlarning muammolari ijrosini ta'minlash borasida aniq vazifalar belgilangan. Ya'ni jamiyatda yigit-qizlarning rolini oshirish va bandligini ta'minlash, ularni ijtimoiy qo'llab-quvvatlashga qaratilgan vazifalar aniq ko'rsatib berilgan. Joylarda, ilm maskanlarida yoshlar bilan sektor rahbarlarining rejali uchrashuvlari, ochiq muloqotlari ham tashkil etib borilmoqda. Viloyat, shahar va tumanlarda tadbirkorlar ham yigit-qizlar bilan ochiq muloqotlar uchrashuvlarida qatnashmoqda. Tadbirlar doirasida ushbu sohada muvaffaqiyatga erishish sirlari, berilayotgan imkoniyatlar, qulayliklar haqida fikr-mulohazalar ham almashmoqda. Urganch davlat universiteti iqtisodiyot fakultetida ham talabalar uchun tadbirkorlikni samarali yo'lga qo'yish maqsadida mahorat darsi tashkil qilindi. Xorazm viloyatida faoliyat olib borayotgan tadbirkor senator Umarbek Sharipov fakultet talabalari bilan uchrashdi. Tadbirkorni tajribalari hamda erishgan yutuqlari haqidagi fikr-mulohazalar chinakam mahorat maktabi bo'ldi. Bunday uchrashuvlar hamda tadbirlar biz yoshlarda tadbirkorlikka bo'lgan havasni yanada uyg'otadi hamda bizga motivatsiya beradi. Tadbirkordan tadbirkorlikni qanday boshlash, nimalarga e'tibor qaratish haqida ko'p ma'lumotlarga ega bo'ldik. Tadbirkorimizdan biz ko'plab amaliy bilimlar oldik hamda shu master klasslarini yaxshi qatnashib, biz kelajakdagi o'zlarimizni bizneslarimizni boshlash uchun özlerimize emeli yardım aldık. Bize yaşla aldığımızı anık maksat belli yapaldık ve gelecekte öz bizneslerimiz başlaş için gerekli malumatlarını alıp tedbirkar bile ötken bu uçraşımız cüda kızıkarlı oldu ve bize yaşla şunun köp tedbirkarla bile uçraşsak yani de yengi bilimlerini, yengi könikmelerini üreyip alamızı deyip oylayman. Samimiy muloqotlar jarayonida dastlab o'z biznesini boshlash uchun e'tibor qaratish kerak bo'lgan jihatlar haqida to'xtalib o'tildi. Shuningdek, tadbirkorlik haqida uning turlari bo'yicha ham fikrlar, takliflar berildi. Bugungi kunda tadbirkorlikka mamlakatimiz tomonidan juda katta imkoniyatlar yaratilmoqda, huquqiy kafolatlar berilmoqda. Bu esa mehnat bozorida ishsizlikni bartaraf bo'lsa, milliy mahsulotlarimiz bilan bozorlarimizning to'yinishini olib keladi. Bu natijasida tovar tannarxi tushishi, bozorlarimiz arzon sifatli milliy mahsulotlarimiz bilan to'yinishi yuzaga keladi. Bugun biz bitiruvchi talabalarimizni aynan mana shu tadbirkorlik faoliyatiga bo'lgan qiziqishlarni uyg'otish, ularda mana shunday tadbirkorlikni, xususiy sektorlarni shakllantirish va o'z-o'zlariga ish o'rin yaratish maqsadlarida viloyatimizda ko'zga ko'ringan tadbirkorlar bilan uchrashuvlar, muloqotlar tashkil qilib bormoqdamiz. Bugungi uchrashuvimiz nafaqat viloyatimizda, balki O'zbekistonda ko'zga ko'ringan, o'z mavqeyiga ega bo'lgan taniqli tadbirkorimiz, senator, Shuhrat medali sohibi Sharif Umarbek aka bilan bo'lib o'tdi. Tadbirkorimiz talabalar bilan suhbat jarayonida bugungi kunda mana shu yangi tahrirdagi konstitutsiyamizdagi tadbirkorlikka yaratilgan qonuniy kafolatlar va undagi o'zgarishlar bo'yicha fikr-mulohaza almashdilar va talabalarga bugungi kunda
tadbirkorlik faoliyati amalga oshirishlar uchun mamlakatimizda juda katta imkoniyatlar bor ekanligini hech ko'rmasdan bu faoliyatni amalga oshirsa, agar ularda ishtiyoq, g'oya bo'lsa, o'zi ham ko'maklashishi to'g'risida fikr almashdilar. Eng asosiysi, bugun kundagi mana shu uchrashuv talabalarga chuqurroq bilim olishda, o'z ustlarida ko'proq ishlash hamda tadbirkorlikka tavakkal qilishda qo'rqmaslik borasida katta bir kuch va motivatsiya bergan bo'lsa ajab emas. So'nggi yillarda yurtimizda qulay ishbilarmonlik muhitini yaratish va tadbirkorlikni jadal rivojlantirish borasida qator ijobiy o'zgarishlar amalga oshirilmoqda. Bu haqda ham samimiy muloqotlar davomida alohida e'tirof qilindi. Shu bilan birga tadbirkorlik subyektlarining huquqlari va kafolatlarini mustahkamlash borasidagi amaliy ishlarga to'xtalib o'tildi. Davlatimiz tomonidan qo'llab-quvvatlashga qaratilgan keng qamrovli iqtisodiy islohotlar olib borilayotgani haqida ham talabalarga ma'lumotlar berildi. Bu tadbirda biz özümüzge katta motivasyalar ve marketing stratejisi, korxona faaliyetini qanday olib borish, uni tashkil qilish to'g'risida tushuncha ve ko'nikmalarni aldık. Men özüm ham tadbirkorlik faaliyeti bilan shug'ullanaman. Bu tadbirda men özümge kerak bo'ladigan bilim ko'nikmalari aldım. Tadbirkorlik faaliyetinde marketingni qanday shakllantirish kerak, tadbirkor faaliyetini, ya'ni bozor bo'shligini qanday to'ldirish kerak, mijozlarga qanday xizmat ko'rsatish kerak, shu kabi bilim ko'nikmalar aldım. Biz korxonani strategiyasini, ya'ni brendni strategiyasini shakllantirib olish, o'zini shaxsiy brendni bozorga tanitish va bu brendni qanday bozorda olib kirish strategiyalari, marketing faoliyatini shakllantirish kabi ko'nikmalarni oldim asosan tadbir davomida. Tadbirkorlikning iqtisodiyotdagi roli va ahamiyati xususida so'z borganda, shuni aytishimiz mumkinki, iqtisodiyot tarmoqlarida brend aholi sonining qariyb 4dan 3 qismi yaratilayotgan ichki mahsulotning qariyb 60% yakini mazkur sohada yaratilayotgani uning iqtisodiyotimiz uchun naqadar muhim ahamiyat kasb etishidan dalolat beradi. Muhtaram prezidentimiz tomonidan ham hukumat qarorlarida ham shu sohaga e'tiborni qaratilayotganligi albatta yaratilayotgan yangi ish o'rinlari sonini ko'paytirishda, byudjet daromadlarini soliqlar vositasida yanada oshirishda hamda yaratilayotgan mahsulot ve hizmetlerini hacmini yılda yılda köpeytirip varsa muhim ahamiyat kasb etadi. Bugungi kunda hükümetimiz tomonidan amalga oshirilgan iqtisodiy islohotlardan ham muhim yo'nalish sifatida tadbirkorlikka iqtisodiyotning lokomotivi sifatida qaralayotgani bejiz emas ve shuning uchun ham hükümetimiz tomonidan, devletimiz tomonidan mazkur sohani qo'llab-quvvatlashga hem iqtisodiy hem ma'muriy mexanizmlari yaratilgan. Tadbirkorlikka yaratilgan imkoniyatlardan litsenziyalash tartib taomilini soddalashtirganligi, sertifikatlash tartib taomilini soddalashtirganligi, davlat ro'yxatini o'tkazishda berilayotgan yengilliklar, soliqqa tortish borasida amalga oshirilayotgan islohotlar sohani yanada rivojlantirishga muhim bir omil bo'lib xizmat qiladi. Aynan bugungi kunda ta'lim, fan va ishlab chiqarish o'rtasidagi integratsiyani mustahkamlash borasida fakultetimizda amalga oshirilayotgan mahorat darsi ham talabalarda tadbirkorlikka bo'lgan qiziqishni uyg'otadi va ertangi kunga bo'lgan ishonchni oshirishga xizmat qiladi. Mahorat darslari, o'quv seminarlari kelgusida shu talabalarimiz o'rtasida ham yetakchi tadbirkorlik subyektlarini yetishib chiqishiga zamin yaratadi deb o'ylayman. Universitetda tashkil etilgan uchrashuv davomida talabalar tadbirkordan o'zlarini qiziqtirgan barcha savollarga javoblar oldi. Yangarub tumanida bugungi kunda olingan ma'lumotlarga ko'ra 118 ming nafardan ortiq aholi yashaydi. Tumandagi har birta mahalla kesimida yoshlar daftari, ayollar daftarini yuritish, ular bilan doimiy ishlash tizimi yaratilgan. Xorazm viloyati oila va xotin-qizlar boshqarmasi tomonidan yosh ayollar, qizlar tizimli qo'llab-quvvatlanmoqda. Olib borilayotgan manzilli ishlar samaradorligi esa oshmoqda. Yangarub tumani aholisining 50%ini ayollar tashkil qiladi. Bugungi kunda muhtaram prezidentimiz tomonidan xotin-qizlarga bo'lgan e'tibor juda kuchli. Barcha shart-sharoitlar yaratilgan, keng imkoniyatlar eshiklari ochilgan. Nima qilaman desa, barcha imkoniyatlar mavjud. Bugungi kunda tumanimizda 2578 ayol ishlashni xohlaydigan ishsiz ayollar aniqlangan bo'lib, shuni 2113 tasi ayollar daftariga kiritilgan. Bularni o'quv, kasb-hunarga yo'naltirish, bo'sh ish o'rinlariga joylashtirish, subsidiya kreditlar ajratish,
Cemaat işlerine gelip kılır. Usta şagird annelerini devam kılgın halde ustazlarına biriktirip kes hunerge örgütüş kebi rejeler tüzülgen ve bunlar amelde becerilip gelmekte. Yengarlık tümenli driver sahalardan biri ishxona ve tikuvçilik sahaları. Bugün hatın kızlarımız juda tikuvçilikke mehr koygan, juda ko'p ailelerde tikuvçi kızlarımız kesipke okutulup çevarçilik bilen şuğurlanıp gelmekte. Tümenimizde hatın kızlar tamamen barcha mahallelerde abadanlaştırış işleri alıp barıldı. Mana Navruz arafasında. Anılar bağı teşkil kılındı. Her bir ayol öz xanadanı da meyveli, manzaralı, daraxt köçetlerini yetiştirdi. Gül rayxanlar ektirildi. Manevi, marifi tedbirler o'tkazilib kelinmoqda. Bu canlar marifati mavzularda suhbatlar o'tkazilmoqda. Bugungi kunda Yangiariq tumanidagi xotin-qizlarni bandligini ta'minlash maqsadida ular mana markazlarga yo'naltirilmoqda. Chevarchilikmi? Asalarichilik, parandachilik, gulchilik, kulolchilik o'quv markazlarida o'qib, kasbkorlik bo'lishmoqda va shuni orqasidan oilasiga daromad olib kelmoqda. Mahallalarda tadbirkorlik qilayotgan ayollarimiz ham juda ko'p. Bugungi kunda sartaroshlik qilayotgan, gulchilik bilan shug'ullanayotgan, do'konlar ochgan, chevarchilik bilan shug'ullanayotgan juda ko'pchilik ayollarimizni tashkil qiladi. Har bir tadbirkorlik bilan shug'ullanayotgan ayollarimiz o'zini korxonasida 3ta, 5tagacha ba'zilari 10 tagacha ish o'rinlari yaratib, bu bilan shu xotin-qizlarimizning kasblikorlik qilishga hissasini qo'shib kelmoqdalar. Yoshlarning, xotin-qizlarning dolzarb muammolari, masallari bugun bosqichma-bosqich joyida hal etilmoqda. Toifalar bo'yicha daftardan chiqarish ishlari ham davom etmoqda. Aholini, ayollarni jamoat ishiga jalb qilish imtiyozli kreditlar ajratish orqali ular qo'llab-quvvatlanyapti. Subsidiyalar berish, usta hunarmandlarga biriktirish, ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, yoshlarga yer maydonlari ajratish orqali ham ularni ish bilan band qilish ishlari olib borilmoqda. Yangiariq tumani Chakir mahallasida yashovchi Sarvinoz Ozodovani tikuvchi sifatida hamma yaxshi taniydi. U subsidiya asosida zamonaviy tikuv mashinasini oldi. Ishini yanada samarali yo'lga qo'yish imkoniyati bo'ldi. Men asosan yoshligimdan tikuvchilikka qiziqaman. Shu sohada o'rganib, hozirda o'zim sex tashkil qilganman. Shu yerda mahallamizda yosh kelinlar va qizlarni tikuvchilikka qiziqtirib, shularga o'rgatib ishlayapmiz. Qizlarimizni tikuvchilikka ixlosi baland, ko'p shogird qizlar o'rganishga kelyapti. Ustoz shogird an'anasini ham rivojlantirayapmiz. Buyurtma asosida tikamiz ko'ylaklarni. Kasb hunar o'rgangan baribir yaxshi. Shu kasbimiz tufayli oilamizga yordam beryapmiz. Oyiga 3-4 million topamiz. Davlatimizda shu yosh qizlarga, ayollarga berilayotgan imkoniyatdan juda ham xursandman. Kasb hunar o'rganaman desa hamma sharoitlarimiz bor, yetarli. Zamonaviy tikuv mashinalar va uskunalar ishimizni sifatli bo'lishiga yordam beradi va tezlashtiradi. Kasb hunar o'rganayotgan qizlarimiz o'zlariga yaxshi daromad olyapti. Bu albatta bizlarga, yoshlarga bo'layotgan katta e'tibor deb bilaman. Shunday sharoit imkoniyatlari uchun prezidentimizga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Hozirgi kunda Sarvinoz shogirdlari mahalla qizlariga ham o'z hunarini o'rgatmoqda. Meni tikuvchilik kasbiga oyim qiziqtirgan va ustozimning yoniga olib kelganlar. So'ng men tikuvchilikni ustozimdan o'rganganman. Men bugungi kunda Ostona kasb hunar kollejining 1-bosqich talabasiman. Tikuvchilik yo'nalishida o'qiyman. Bo'sh vaqtlarimda ustozim yoniga kelib, tikuvchilikning sir-asrorlarini o'rganaman. Uyda buyurtmalar ham olib tikaman va oilamga yordam beraman. Tikuv mashinalarimiz zamonaviy. Unda ko'ylaklarni tikkanimizda choklari juda chiroyli chiqadi. Overlock mashinalarimiz ham bor. Zamonaviy tikuv mashinalarida tikishimiz va ishimiz juda qulay. Kasb hunar maktabimizda nazariy bilimlarni o'rganaman va seximizga kelib amaliy bilimlarni ham o'rganaman. Amaliy mashg'ulotlar men uchun juda qiziqarli. Men o'zim tikkan ko'ylakni qo'shnimda yoki do'stimni ignida ko'rsam, juda ham quvonaman qo'l mehnatimdan. Men kelgusida dizaynerlik yo'nalishi bo'yicha o'qimoqchiman, o'zimning modellarimni yaratmoqchiman. Maqsadlarim juda katta. Bu uchun sharoit ham bor, imkoniyatlar ham bor. Faqat bundan men ham, tengdoshlarim ham o'z o'rnida foydalanishni bilishi kerak.
hazırda 19 yaşdaman. Maktabni a'lo bahoga tugatdim. Tikuvchilikka qiziqishim sababli shu sexga keldim va tikuvchilikni sir-asrorlarini o'rganmoqdaman. Har bir qiz tikuvchilikka qiziqadi. Men ham chevarlikka qiziqaman. Men tikkan liboslarni sotib olishsa yoki tiktirishsa men quvonib ketaman. O'zim tikkan narsalardan. Hozir shu kasbni sir-asrorlarini puxta o'rganmoqdaman. Ko'ylaklar, klassik shimlar, kostyumlar, maktab formalari, turli xil kiyimlar tikamiz. Har birini tikish jarayonida har birini o'zini zavqi bo'ladi. Shular asosida o'rganib tikmoqdamiz. Bu kasbni o'rganganimga yaqinda 1 yil bo'ladi. Hozirda men mustaqil buyurtmalar ham olyapman. Asosan meni buyurtmachilarim, yaqinlarim, mahalladagilar, qo'shnilar menga ishonib, ular tikuvchilik mahsulotlarini tiktirishmoqda. Yaqinlarimning ishonchini oqlab, ular xohlagandek, ko'nglidagidek chiroyli qilib tikmoqdaman. Har bir tikkan ko'ylagimdan zavq olaman, chiroyliligiga qarab. Kelgusida ustozim singari ko'plab shogirdlar olib, sex ochish niyatidaman. Yana bir narsani aytishim kerak. Mana shu sexga kelib, tikib, o'rganib, o'z daromadimni ham topyapman. Tumanda yosh ayol qizlarni kasbga o'qitish va bandligini ta'minlashga tadbirkorlikka keng jalb etishga e'tibor bilan qaralmoqda. Shuningdek, milliy urf-odatlarimiz hamda qadriyatlarimizga ham ayollarning yoshlarning hurmati juda baland. Iroda Jabborova 30 yoshda, oilali, hunarmand ayol hozirda milliy an'analarimizni yanada e'zozlamoqda, quramish san'atini puxta o'rganmoqda. U tayyorlayotgan chiroyli ko'rpa-yostiqlar, dasturxonlar o'z xaridorlarini topmoqda. Qo'l mehnati orqali nozik did bilan tayyorlangan mahsulotlar bugun hammaga yoqyapti. Rejaga ko'ra unga subsidiya asosida tikuv mashinasi ham beriladi. Iroda hozirda ayollar daftariga 4-chi bosqich 1-chi toifaga kiritilgan. Kuramış sanatını onlayn o'rganganman. Boş vaqtimda qarshi ko'rib, qiziqib, ixlos bilan shu o'rgandim indi. Sunnat to'ylarina ko'rpalar buyurtma olib, dasturxon, yostiqlarni tikib o'tiribman. Ishimni kengaytirib, shoir olib, qizlarga, xotin-qizlarga shikorimni o'rgatmoqchiman. Bir ko'rpani 3 kunda tikaman. Bir kunda 2 dasturxon bitkazsa bo'ladi. Yaqindan boshlab buyurtmani olib boshladim. Xudo xolasa bundan ham indi ko'proq tikib, izlanib yangi yutuqlarga erishaman. Uy bekasiman, yosh farzandlarim bor. Qaynanam xizmatini qilaman. Shulardan ortib vaqt topib, uyda o'tirgan holda o'zim ish bilan ta'minladim. Oldin ayollar daftarida turganman. Xotin-qizlar bo'limi menga yo'l-yo'riq ko'rsatdi. Mana endi hozir tayyor ishlarim bor. Endi ko'rgazmalarga chiqish niyatim bor. Faoliyatimni kengaytirishni ham bosh maqsad qilganman. Kuramiz san'atini mukammal egallab, buni qizlar ham o'rgatmoqchiman. Kelgusida ishimni kengaytirib, tadbirkorlikdan boshlamoqchiman. Tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yish, tomorqadan samarali foydalanish uchun Yangiariq tumanidagi 149 nafar ish bilan band bo'lmagan xotin-qizlarga subsidiyalar ajratilgan. Men ayollar daftarında turaman. Bu daftarning imkoniyatlari juda katta ekan. Subsidiya mashina oldim. Mana hozirda kelinimga shu mashinalarda tikuvchilikni o'rgatyapman. Yana undan tashqari 33 millionlik kredit olib, sexni kengaytirib berdim kelinimga. Kelinim mahallamizning qizlari bilan tikuvchilikni olib boryapti. Ro'zg'orimga yaxshi daromad bo'lar ekan. Bizning oilamizni hozir tadbirkor oila hisobida ko'pchilik yaxshi taniydi. Kelinim ham usta chevar, qo'li gul hunari bor. Yaxshi tikadi. Hammaga yoqadi tikkanlari. Ayollar daftari bizning oilamizni kashf etdi desam to'g'ri bo'ladi. Ayollar daftarida turgan paytimda 2 eski tikuv mashinam bor edi. Hozirda 7 tikuv mashinam bor. Tikuv mashinalarining hammasi zamonaviy. Kelinim shogirdlari bilan tikmoqda. Daromad yaxshi, Xudoga shukr. Hunarimiz orqasidan oilamiz but. Prezidentimizga katta rahmat, shunaqa sharoitlar yaratib bergani uchun. Mana bo'sh vaqtlarimizda o'g'illarim, kelinlarim, qizlarimiz bilan birgalikda quramishlarim quraymiz. Bu ham yaxshi daromad oilamizga. Milliy urf-odatlarimizni qadrlash ham bir zavqli. Mana biz tikayotgan yastiq
dasturxonlara, körpəçələrgə xaridalarımız cüdə köp. Cümagül Musayevaga ayollar daftarı 3-cü bosqichida imtiyozli kredit mablag'i ham ajratilgan. Shuningdek, mahallada bugungi kunda usta shogird ananasi ham yo'lga qo'yilgan. Mahalladagi keksa nuroniylar faolligi yanada oshmoqda. Yoshlarga o'z hunarini o'rgatmoqda bu jonlarimiz. Hayotiy tajribalardan kelib chiqib, hunarli inson elda aziz bo'lishini ham ular yoshlarga uqtirmoqda. Eski kadriyatlarımız ölmesin de kuramız kurab, üzerine aktıklarıma, gelirlerime, komşulara, gelirlerine, kızlarına, üzerinde neler, üretip ürtmeyen. Boş vaktimde kuramı senesi bilen şuğurlanıp, kızlara üretip ürtmeyen. Beni ekemle enesi kuramış kurab, aktıklar, üreyenin balam yanımda oturup gerek oladı deyip üretken. Ağzı napakata o hanımdan kiyen. Boş vaxtlarımda şunu tikip üretip ürtmeyen. Bümünə ürgəngə hünərim hər daim bana əskatqan. Hünər yaxşı, hər daim rozyanıza ünümlü peydab oladı. Məsələn, axtıqlarıma, həm məsələ üçündə köpəçələri tikib, bərbütmən, nevərək elələrim çevər, qıqım çıxadı. Bunlar dünməydə qıqımlarını yastıqlamanda, yastıqı üstədən tikib, yastıqılıb bərb qoyubman. Qıqımlar heç israb qılınman. Hünər yaxşı, yaşlanan ürgənsə hər daim çöntəkində pul buladı. Həm boş vaxtları bu mıydı? Yaxşı pedalansa boladı. Yaxşı kar. Yangarı tüməni çəkər məhəlləsində duramam mən. Mənə yaşım 70 yaşda. Xudaya şükür 70 yaşda o zaman maşını tikib oturubmam. Qolda tikim mən maşında tikəmən. Bizim iki maşınım var, eski maşından. Onu tikirdim. Hazır heç tikəsim gəmirdi onu. Zamanavi maşınlar yaxşı. Tikiş kolay. O heç çarçamayız sizəkən. Gözümün uğru yaxşı. Bir məlal kuramışam kuruman. Yönəkəm tikə verəmən, boş vaxtım yox. Bağım var, tamak yerlərim var, heç boş vaxtım yox. Yenə kuramış kurayım mən boş vaxta. Zamanımız çıraylı, pərdəntlərim baxdı. Nevərə gelirləri alıb, yaxşı yaşab oturmuş. Nurani anaxallarımızın donoligi və katta hayati təcrübələri, mehribonçiligi ham albatta yoshlərgə qanot bağışlaydı. Tikuvchi tadbirkor Barno Matyakovaning ta'kidlashicha, eng avvalo u bozorni xaridorlar talabini o'rganadi. Tikuvchilik mahsulotlarini turini ko'paytirishga harakat qiladi. Mahalla qizlari ayollar bilan birgalikda hozirda chevar ayol tayyorlayotgan tikuvchilik mahsulotlari respublikamizning barcha hududlarida o'z xaridorlarini topgan. Barno ishini yanada kengaytirish maqsadida imtiyozli kredit ham olgan. Endilikdagi rejasi milliy liboslar uyini ochishdir. Viloyat oila va xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash boshqarmasi ayollarning barcha g'oya va takliflarini ro'yobga chiqishiga yaqindan ko'maklashmoqda. Tikuvchilik faoliyatimizda mina eng kamida 16-17 yil qarab boryotir. Biz ayna ishqi qizlarimiz bilan mahalladagi hamma tikishi kolondan geladon, usta shoird ananalar bo'yicha shu qizlarimni shoirdlikka olib, hunarimni o'rgatib kelmoqdaman. Shoird qizlarim buyurtma olib, o'zlari mustaqil tikib boshladilar endi. Mana bizning seximiz eng zamonaviy yaxshi mashinkalar bilan jihozlangan. Bu ham bo'lsa prezidentimizni bizlarning tadbirkorlarga bo'lgan yuksak e'tiboridir. Zamonaviy tikuv mashinalarimizni imtiyozli kreditlar asosida olganmiz hammasini. Bizning tikkan mahsulotlarimiz shahar miqyosida emas, respublika miqyosida katta bozorlarga chiqib boshladi. Buyurtmalarni alıp Toshkent shahar bozorlaridan chiqib boshladik. Endi ishi ishlarimizni mukammallashtirib, milliy liboslar uyini ochish niyatimiz bor. Xudo xolosa keyingi yillarda shuning milliy liboslar bo'yicha tikib turibmiz. Qizlarni shogirdlikka olishda birinchi navbatda qizlarni o'zlarida qiziqish bo'lishi kerak. O'zlarida qiziqish bo'lsa, keyin shu qiziqish bo'yicha qo'lona bir narsa berib ko'rsangiz, qizlarni g'ayandin tikish bo'lami, bisir dokush bo'lami, ashimdan o'zi qizlarni tikuvchi bo'lacak bo'lmacak ayam bo'ladi. Mashina o'tirganimda, dazmal bosayotganda ham shundan bilsa bo'ladi. Chevar bo'lishni istagan qizlarimiz didli, go'zallikni tasavvur qilib biladigan, bir narsaga qaraganda unda go'zallikni his qilib biladigan bo'lishi kerak aslida. Rang uyg'unligini bilish kerak. Bitta qizlarimiz keladi, bir yilga qolmasdan usta bo'lib, sex ochib chiqib ketishadi. Avvalambor kelgan qizga yaxshi muomala qilish kerak. Shu kasb
ke mehr uygatıp biliş kerek. Tikkeniz görüp onam tikişini haklap kalış kerek aslında. Ey Allah kimler bilen köprak şoğullanamız ki hazırda indi sehne kette itirip bazarga mahsulat çıkarıp turpmiz az miqdarda. Lekin indi xudo xolasa keyingi yillarga köprak mahsulat bazarga çıkarış niyetlerimiz var. Mektep okuçuları için 1. sınıftan 5. sınıfaca bo'lgan okuçu kızlarımızga mektep formaları tikip tayyorlab turibmiz hazırki günde. En gerekli kızlarımız tayyorlayotgan mahsulotlar bazarlarda öz xaridorlariga ega bo'lyapti respublika bo'ylab. Mana bir narsani e'tirof qilishimiz kerak. Bizni mana shu seximizda chiqayotgan mahsulotlar qo'shni respublika Tojikistonga ham chiqishni boshladi. Özümüzde milli kadriyatlarımızı unutmayan halde kelin sarpalakin, kette yaşlı ayarlarımızda beyremlerge adres, kimler, tikişini hem yolge koyupturmuz. Ayarlarımız bugün günde milli libaslarge köplü büyütmeler vermekte. Özü aslında usta şahit enenelere bize de devam edip geliyatır. Yine tikiçi boğanımdan bana düm köp şagirtle çıkarganman ula hazır günde hemmez özler kiçkine bu semsiye açıp yenge iş oranı açıp iş yürütüp başladılar. Kesip hüner arkasından daramatımız hem ence yakışı. Bugün günde prezidentimizin yaşlarga bölge itibarı yaratken imkaniyetlerden bize rasa kursantımız. Hatın kızlarga bölge etken imtiyaz ve imkaniyetler çütek etti. O'z kasbini juda yaxshi ko'rgan Barnoning mahallada shogirdlari juda ko'p. U shogirdlariga chevarchilikning nozik sirlarini erinmasdan qunt bilan o'rgatadi. Shogird qizlar ustozi bilan birgalikda ishlab, buyurtmalarni o'z vaqtida hamda sifatli ishlab chiqarishga harakat qiladi. Men hozir 18 yoshdaman. Bu yil umumta'lim maktabini ham bitiraman. Mana men 2 yildan buyon Berna ustozimga shogird bo'lib, darsdan bo'sh vaqtlarimda chevarchilikni sir-asrorlarini o'rganib kelyapman. Berna ustozim menga chevarchilikni sir-asrorlarini hammasini yaxshilab kunt bilan o'rgatganlar. Ustozimga katta rahmat aytaman. Birinchi ko'ylakni onamga tikkanman, keyin o'zimga tikkanman. Onam mendan rosa xursand bo'lgan. Ustozimga katta rahmat aytaman. Menga shu hunarni o'rgatayotganlar uchun Hunar zar, hunarmand zargar. Bugün hunarli bo'lish, talagan kasbini puxta o'rganib olish har birimizni mahallamizda hurmatda bo'lishimizni ta'minlaydi. Halol kasb orqasidan daromad topish esa har birimizga albatta kuch, g'ayrat hamda shijoat bag'ishlaydi. Yangiariq tumanidagi mahallalarda ayollar, qizlar bilan ishni to'g'ri tashkil qilish asosiy maqsaddir. Ular bilan manzilli ishlar olib boriladi. Xotin-qizlarni, yoshlarni qo'llab-quvvatlash, ularga amaliy yordamlar berish ishlar natijadorligi va samaradorlikka erishishda eng muhimidir. Tumanning Chakir mahallasida novvoyxona tashkil qilib, hozirda o'z kasbidan baraka topayotgan ayollardan biri Shoira Ganjayevadir. Shoira ayollar daftarining 3-chi bosqich 2-chi toifasida turadi. Tadbirkorlik qilish uning asosiy orzularidan biri edi. Hozirda Shoira 33 million so'mlik imtiyozli kredit oldi. Non ishlab chiqaradigan asbob-uskunalarni sotib olib, ishlarini boshlab yubordi. Bugun faoliyatini yanada rivojlantirmoqda. Mahalladoshlari uchun tadbirkor ayol yangi ish o'rinlarini ham ochgan. Faaliyetimni 2002 yılda başladık. Ayollar defteriye girip 3. baskışı esasında imtiyazlı kredit alıp tedbirkarlık başladık. Hazırki günde isknallar, kaliplinalla işlep çıkar yapmız. Gelecekte maksulat türlerini yine de köpeytirmek için 4 nefer işsiz ayağını hazırki günde iş bilen teminledik. Evvelambar prezidentimizge. Hatın kızlar bölümüge, öz minnettar çırkımızı bildiremiz bizlere görsettikken hamfollikler için. Ayarlar defteri bizdeki ayarlarga katta kömek buldu. İmtiyazlar, imkaniyetler verdi. Na yapış, şeyhimiz yanında bir dükkanımı açtık. Savda hizmeti hem görsettik yaptı. Tedbirkarımız bana, mihnat kılıyapımız, daramadımız yakışı. Bizim Chakir mahallamızda 2825'de ahalı bulup, Şundan 1504 tasını ayollar təşkil qıladı. Prezidentimiz tomonidan ayollarga, ayniqsa yoshlarga ko'rsatilayotgan e'tibor tufayli ish bilan band bo'lmagan aholini tadbirkorlikka jalb qilgan holda ish olib bormoqdamiz.
Hozirgi kunda 85 nafar ayolimiz ayollar daftarining 4-chi bosqichiga kiritilgan. Shundan 55 nafari ishsiz ayollarni tashkil qiladi. 6 nafarini tadbirkorlikka yo'naltirib, imtiyozli ravishda kredit asosida ta'minlandi hozirgi kungacha. Endi hozir bo'sh ish o'rinlari, kvota ish o'rinlari bo'yicha ayollarimizni ishga band qilish ishlari bilan shug'ullanib turibman. Ayniqsa ayollarni tikuvchilikka, pazandachilikka yo'naltirgan holda ish olib bormoqdaman. Hozirgi kunda ayollarimiz oilada o'zini o'zi band qilgan holda, ishxonalarda, hunarmandlar tomonidan ochilgan sexlarda hunar o'rganib, o'z faoliyatlarini olib bormoqdalar. Hozirgi kunda mahallamizda obodonlashtirish ishlari amalga oshirib kelmoqda. Ayollarimiz oilaga kerakli bo'lgan oziq-ovqat mahsulotlarini ekib, allaqachon o'z ishlarini boshlab yuborganlar. Ish qizg'in. Ma'lumotlarga ko'ra, tumanda xizmat ko'rsatish hamda servis, sanoat va iqtisodiyotning boshqa tarmoqlarida 1259 nafar xotin-qizlarning bandligi ta'minlangan. Ostona mahallasida ham oilaviy tadbirkorlik qilish uchun imkoniyatlar yetarli. Kasb-hunarli ayollar, qizlar bugungi kunda mahalla ahliga o'z xizmatlarini ko'rsatib keladi. Tadbirkorlar davlatimiz tomonidan ajratilayotgan imtiyozli kreditlardan ham o'z o'rnida asosiysi samarali foydalanmoqda. Sanobar Egamovani mahallasida tikuvchilik sexi tashkil etgan tadbirkor ayol sifatida juda ko'pchilik yaxshi taniydi va biladi. Aholining talabidan kelib chiqib u bugun mahsulotlar turlarini ko'paytirmoqda. Hozirda shogirdlari bilan birgalikda turli xildagi zamonaviy kiyim-kechaklarni tikib bermoqda. Oilaviy tadbirkorlar chevarchiligi orqasidan daromad topmoqda. Mahalla ahlining esa duosini olmoqda. Zeyna oilaviy tadbirkorimiz, bizlarimiz ko'p yillardan bana shu usta shayir ananasi bo'yicha ish olib boryapmiz. Ko'p yillardan bana shu tikuvchilik bilan shug'ullanib, oilaviy tadbirkorchilik bilan shug'ullanib kelyapmiz. Shogirdlarim juda ko'p, 1500-2000 tagacha shogird chiqarganman. Ularni ish bilan ham ta'minlab, hammasi o'zlari mustaqil ish boshlab, tikuvchilik sexlari ochib kelyaptilar. Men o'zim ham shu xonadonimda tikuvchilik sex ochganman. Qizlarim, kelinlarim hammasi chevar. Mahsulotlarimiz turlari juda ko'p. Ichki bozorlarga tikuvchilik shu mahsulotlarimizni, tayyor kiyimlarimizni yetkazib beramiz. Bundan tashqari, charchagan paytimizda gulchilik bilan shug'ullanib, ularni parvarish qilib, oilamiz bilan birga shug'ullanamiz. Güllerimi türüküp, ulardan şu zavuk alıp, yine de özlerimize enerji alıp, ulanı görüp, terbiyeleyip, şu ösüşünü görüp, yine de zavuk alıp, hareketimize hareket koşuşa, bizlere gülle yardım verirdi. Güllerimizi tam arkalarımıza onlatıp, köpeytirip, onu yine satamız, onlardan hem daramet alamız. Özüm 22 yaştaman, ITU'nun alışını bitirgen ben, lakin şu anamızdan şu tikuvchilikni o'rganib, ana kesb, lekin şu tikuvchilikni şu kesb etib alganmız üzerimize. Şu anamın yanında yürüp, yaşlıkımızdan şu tikuvchilikni o'rganib, ana kesb etib, hazırki vaqtda şu tikuvchilik bilen shug'ullanaman. Şu kızlarımız bilen, shogirdlarimiz bilen, şu ayollarımıza yangi fasonlar üstünde işliyimiz, izlenemiz. Mavsumiy kiyim-kechaklar tayyorlaymiz. Buyurtmachilarimizdan ko'p, daromadimizdan yaxshi. Yangi modalarni chiqarib, shu chiqargan modalarimizdan ham zavq olib, shogirdlarimiz bilan, qizlarimiz bilan tayyorlab turgan mahsulotlarimiz o'z mujozlarini ega. Yosh tikuvchi qizlar bugun o'z ustida ishlamoqda, mehnat qilmoqda, o'zini o'zi ish bilan band qilib daromad topmoqda. Asosiysi, hunari kasbi orqasidan barchaga yordami tegmoqda. Yangiliklar yaratishga harakat qilmoqda yoshlar. Tashabbuskor, harakatchan, o'z orzu hamda niyatlarini ro'yobga chiqarish uchun izlanayotgan yigit-qizlar safi esa yangi O'zbekistonimizda yanada ko'payib bormoqda. Yangaruk tumani Kattabog' mahallasi usta kulollari bilan mashhurdir. Mahalliy ustalar yasagan kulolchilik mahsulotlari xalqaro ko'rgazmalarda munosib e'tirof qilib kelinmoqda. Xalq hunarmandchiligining asrlar osha saykal topib kelayotgan ushbu turini yanada rivojlantirish maqsadida mahallada kulolchilik markazi tashkil qilindi. Qadimiy Xorazm me'morchiligi uslubida bunyod qilingan markazda hunarmandchilik mahsulotlari tayyorlanmoqda. Ustoz-shogird an'anasi rivojlanmoqda.
Ta'kidlash kerak, ushbu markazda ko'pchilik yoshlar ayollar kasb-hunar o'rganmoqda, daromad topmoqda. Kasbli bo'layotgan ayollar, yoshlar turli xildagi idishlarni o'zlari yasamoqda. Ustalardan mahorat darslari ham olishmoqda. Zamonaviy ustaxonalarda kulollar turli xildagi idishlarni yasamoqda. Bezash ishlari bilan oilaviy shug'ullanmoqda. Mənə şu kilalçılıq mərkəzində 3 ay okub, bürgəndim. Kəsbli bolub, sertifikat aldım. Ustazımız özümü kaynatan boladı, atamla öyrəndim. Qıyın naqışlanam, addi, gül çızış, naqış əmməsini şu atamla öyrəndim. Əsasən, idişlərəmizə milli naqışlanı çızamız. Qol mexnət, qıyın əməz, özüm xavas ətib, qızıq çızama. Məxəlləmizdəki cüdəköp qızla, eyalla, gelələ gəlib, əmməs şagird bolub, öyrənib, kəsbli boladılar. Urganch davlat universitetida amaliy san'at, badiiy kulolchilik ta'lim yo'nalishida tahsil olayotgan talaba yoshlar markazga kelib, kulolchilik bo'yicha qiziqishadi. Usta kulollardan, hunarmandlardan o'z yo'nalishida maslahatlar olishadi. Yangiariq kulolchilik markazida oilaviy kulollar faoliyat olib boradi. Shuningdek, mahalla yoshlari ayol-qizlari ushbu markazga qatnab, o'zlari uchun zarur deb bilgan kasbga o'qimoqda. 3 oy davomida kulolchilik haqida ma'lumotga ega bo'lishdi, kasb-hunar o'rganishdi, sertifikatni qo'lga kiritishdi. Asosiysi, ularning bandligi ta'minlandi. Albatta, hunarli yoshlar bilan suhbatlashib, mahallalarda bo'lib, ularning faoliyati bilan tanishib, shuni ta'kidlamoqchi edik. Kimki mehnatkash, ilmli bo'lsa, el-yurtida, mahallasida obro'-e'tiborga ega bo'lib boraveradi. Ya'ni, donishmandlar, nuroniy ota-bobolarimiz ta'kidlaganidek, halol kasb-hunar bu kut baraka keltiradi. Farovon, fayzli, barcha havas qiladigan hayot ham albatta insonning doimiy hamrohi bo'ladi. Bu ham bilim va hunar orqasidan keladi albatta. Xorazm viloyatining barcha shahar tumanlarida, jumladan Yangariq tumanida ham aholining, yoshlarning jamiyatda o'rni va rolini oshirish, faolligini yanada rivojlantirish, bandligini ta'minlash, ijtimoiy qo'llab-quvvatlashga qaratilgan ishlar amalda bajarildi. Yoshlarning, xotin-qizlarning ta'lim olishi, mehnat qilishi, tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanishlari uchun berilayotgan imkoniyatlar, tizimli ishlar ularni albatta yanada ko'proq o'qib o'rganish, ilm olib, hunarli bo'lishga undaydi. O'zbekistonimizning yanada ravnaq topishi uchun o'ziga xos va munosib hissa qo'shish esa har bir insonning, yoshlarning asosiy hamda ulug' maqsadlarining eng muhimidir.